Assalomu alaykum yurtimiz va xorijda ro'y berayotgan eng so'nggi yangiliklar bilan studiyada Kamronbek Kamalov. Shavkat Mirziyoyev huzurida 20-dekabr kuni baliqchilik sohasi bo'yicha yig'ilish bo'lib o'tdi. Bu haqda Prezident matbuot kotibligi xabar berdi. Xabarga ko'ra, xonadonlarda kooperatsiya asosida yiliga 80 tonnadan ortiq baliq yetishtirgan klasterlar 3 yil muddatga barcha soliqlardan ozod etiladi. Uyda baliq yetishtiruvchilar uchun har bir oila tadbirkor dasturi doirasida kredit miqdori 2 barobarga oshiriladi va 2022 yilda 400 milliard so'm yo'naltiriladi. Baliq yetishtiruvchi xonadon egalari uchun yer va mulk soliqlari 50% ga kamaytirilib, ular o'zini o'zi band qilgan aholi toifasiga o'tkaziladi. Xorijdan mutaxassis olib kelgan baliqchilik klasterlariga xarajatlarning bir qismi qoplab beriladi. Yig'ilishda 2022 yilda baliq yetishtirish hajmi 600 ming tonnaga yetkazilishi bo'yicha topshiriq berildi. Xalq ta'limi vazirligi 20-dekabr kuni bolalar xavfsizligi hamda turli pul yig'imlarining oldini olish maqsadida maktablarda yangi yil bayramini nishonlash bilan bog'liq ayrim cheklovlar joriy qilinayotganini ma'lum qildi. Oradan ko'p vaqt o'tmay vazirlik yana rasmiy bayonot bilan chiqib, bayramni nishonlash bilan bog'liq hech qanday cheklovlar yo'qligini bildirdi. Ta'kidlanishicha, Xalq ta'limi vazirligining umumta'lim maktablarida yangi yil bayramini rejalashtirish va o'tkazish bilan bog'liq cheklov yuzasidan tegishli xati noto'g'ri talqin qilingan. Umumta'lim maktablari hududida yangi yil bayramini nishonlash bilan bog'liq hech qanday cheklovlar mavjud emasligini bildiramiz. Shu bilan birga maktablarda pul yig'imlari hamda ota-onalarning e'tirozlarining oldini olish maqsadida restoran, kafe va boshqa umumiy ovqatlanish shoxobchalarida maktab o'quvchilariga yangi yil bayramini o'tkazish tavsiya etilmaydi, deyiladi bayonotda. 20-dekabr kuni poytaxtda Toshkent yoshlar forumi 2021 tadbirlari boshlandi. Ochilish marosimidan avval ommaviy axborot vositalari xodimlari va poytaxt hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev ishtirokida matbuot anjumani o'tkazildi. Shundan so'ng forumning tantanali ochilish marosimi o'tkazildi. Unda ham Jahongir Ortiqxo'jayev Toshkent yoshlar forumi 2021 doirasidagi yoshlarga murojaatida yil davomida amalga oshirilgan ishlar sarhisobiga to'xtalib o'tdi. Dasturga ko'ra, birinchi kuni bosh vazir o'rinbosari Turizm va sport vaziri Aziz Abduhakimov, Adliya vaziri Ruslanbek Davletov, Oliy va o'rta maxsus ta'lim vaziri Abduqodir Toshqulov, Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vaziri Sherzod Shermatov, Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov bilan uchrashuvlar bo'lib o'tdi. Orol dengizining qurigan tubida 500 ming gektarlik o'rmonzor yaratiladi. Bu haqda Qoraqalpog'iston Vazirlar Kengashining raisi Qahramon Sariyev 20-dekabr dushanba kuni xalqqa yo'llagan murojaatnomasida ma'lum qildi. Qayd etilishicha, Qoraqalpog'istonda 1 million 300 ming gektar maydonda yangi muhofaza etiladigan tabiiy hududlar tashkil etiladi. Jumladan Orolqum biosfera rezervati 1 million gektar hamda Borsa kelmas buyurtma qo'riqxonasida 300 ming gektar maydonda muhofaza etiladigan tabiiy hududlar tashkil etiladi. Orol dengizining qurigan tubiga yana 500 ming gektar maydonda o'rmonzorlar barpo etiladi. Orol bo'yi hududida ekologik barqarorlikni ta'minlash, atrof muhit monitoringi tizimini takomillashtirish va bioxilma-xillikni asrashga qaratilgan umumiy qiymati 9.6 million AQSh dollariga teng 9 ta grant loyihasi amalga oshiriladi, dedi Qahramon Sariyev. Uz Auto Motors 2021 yil 5-17 dekabr kunlari ishlab chiqarilgan Nexia, Cobalt va Lacetti avtomobillarini chaqirib olish kampaniyasini e'lon qildi. Bu orqa oyna isitish tizimini tekshirish zarurati bilan bog'liq, dedi ishlab chiqaruvchi. Uz Auto Motors ishlab chiqarayotgan avtomobillar sifati va mijozlar talabini qondirishni o'zining asosiy ustuvor vazifasi deb biladi. Uz Auto Motors bosh direktori Bo Anderson bu yil kompaniyaga kelganida sifatni keskin oshirishni va har qanday kamchiliklarga mutlaqo murosasiz munosabatda bo'lishni e'lon qildi, deyiladi xabarda. Barcha ishlar Uz Auto Motors xodimlari tomonidan dilerlik ta'mirlash bazalarida ishlab chiqaruvchi mablag'lari hisobidan amalga oshiriladi. Avtomobillarni chaqirib olish dasturiga to'g'ri kelgan barcha avtomobil egalari dilerlik markazlari yoki kompaniya tomonidan ogohlantiriladi. Endi esa xorij xabarlariga o'tamiz. Moskvada ba'zi koronavirus bemorlari eshitish va ko'rish qobiliyatini yo'qotgani ma'lum bo'ldi. Bu haqda shahar klinik shifoxonasi bosh shifokori Mariana Lisenko ma'lum qilgan. Uning so'zlariga ko'ra, infeksiyaning ushbu va boshqa oqibatlari reanimatsiyadan o'tganlarga ham ta'sir qilgan.
Bizda hali ham hid bilish qobiliyatini tiklay olmayotgan bemorlar bor deydi shifokor. Ba'zi erkaklar va ayollar koronavirus sabab butunlay kal bo'lib qolganini qo'shimcha qilgan holda. Qayd etilishicha mutaxassis koronavirusga qarshi emlangandan so'ng o'lim va bepushtlik holatlari kuzatilayotgani haqidagi mishmishlarga ham to'xtalib o'tgan va bunday gaplarni tarqatgan odamlarni qoralagan. Buning hammasi chindan ham bor, faqat bu koronavirus oqibati hisoblanadi. Bepushtlik, eshitish qobiliyatini yo'qotish va umuman hayot sifatining buzilishi koronavirus sabab yuzaga keladi. Ammo emlanish sabab emas, deya xulosa qilgan shifokor. Misrning Aleksandriya shahrida 20-dekabr kuni qor yog'di. Ma'lum qilinishicha Iskandariya ko'chalari 20-dekabr kuni qor bilan qoplangan. 19-dekabr kuni esa Misr kuchli siklon markazida bo'lib, mamlakatning markaziy qismida qum bo'roni kuzatilgan. Shimolida esa yomg'ir yoqqan. Aniqlik kiritilishicha ayni damda Iskandariyada qor erib ketgan. 19-dekabr kuni Qohirada va mamlakatning O'rta Yer dengizi sohillarida tunda termometr ko'rsatkichi +7 darajagacha pasaygan. Sinay yarim orolining markazida esa havo harorati -2 darajadan oshmagan. Qayd etilishicha ko'rishning yomonlashuvi va shamolning kuchayishi transport vositalarining harakatlanishini qiyinlashtirgan. Filippindagi Rai to'foni 208 kishining hayotiga zomin bo'ldi. Bu haqda mamlakat politsiyasi ma'lumotlariga tayanib xabar berildi. 52 kishi bedarak yo'qolgan, kamida 239 kishi jarohat olgan. Avvalroq 169 kishi qurbon va 50 kishi bedarak yo'qolganligi ma'lum bo'lgan edi. To'fon so'nggi yillardagi qurbonlar soni bo'yicha eng yiriklardan biri bo'lgan. 2013-yilda to'fon oqibatida 7,13 mingdan ortiq odam halok bo'lgan yoki bedarak yo'qolgan. To'fon Filippin qirg'oqlariga 16-dekabr payshanba kuni yetib keldi. Ba'zi joylarda shamol tezligi soatiga 185 kilometrga yetgan. Niderlandiya hukumati Yevropa ittifoqida birinchi bo'lib Omikron koronavirusining yangi varianti tarqalishi sababli lockdown joriy qildi. Mamlakatda 19-dekabrdan 14-yanvargacha umumiy o'zini o'zi izolyatsiya qilish tartibi amal qiladi. Bu davrda nooziq-ovqat do'konlari, barlar, restoranlar, sartaroshxonalar, muzeylar, kinoteatrlar va sport zallari ishlamaydi. Maktablar kamida 9-yanvargacha yopiladi. Mahalliy aholiga 2 kishidan ortiq odamni o'z uyiga taklif qilish taqiqlanadi. Jamoat joylarida ko'pi bilan 2 kishi bo'lishi mumkin. AQSh iqtisodiyoti Xitoy siyosati oqibatida har yili taxminan $500 milliard yo'qotgani ma'lum bo'ldi. Ma'lum qilinishicha AQSh ko'rgan zarar haqida mamlakat sobiq prezidenti Donald Trump telekanalga bergan intervyusida aytib o'tgan. Uning so'zlariga ko'ra, Xitoy yillar davomida AQShni iqtisodiy jihatdan talon-toroj qilib kelgan. Shuningdek, sobiq davlat rahbari koronavirus pandemiyasi munosabati bilan Xitoy butun dunyoni vayron qilganini va shu sabab koronavirus yuzaga kelgani uchun dunyoga tovon to'lashi kerakligini aytgan. Men ishonamanki, butun dunyo bo'ylab bu yerda faqat Qo'shma Shtatlar haqida gapirmayapman. $60 trillion zarar yetkazildi. Xitoyda esa $60 trillion yo'q degan sobiq prezident. Jazoirda Arab Millatlar Kubogidagi g'alabani nishonlash paytida 2 kishi halok bo'ldi. Bundan tashqari yana 40 kishi turli darajadagi tan jarohatlari oldi. Bunga sabab esa ommaviy tartibsiz nishonlash holati va spirtli ichimliklar iste'moli sabab bo'lgan bo'lishi mumkin. Jazoir fuqaro muhofazasi boshqarmasi ma'lumotlariga ko'ra 20 va 24 yoshli 2 kishi halok bo'lgan. Ulardan biri mototsiklda halokatga uchragan. Ma'lumot o'rnida Jazoir terma jamoasi Arab Millatlar Kubogi finalida qo'shimcha bo'limlarda Tunisni 2-0 hisobida mag'lub etdi. O'yin Qatardagi Al-Bay stadionida bo'lib o'tdi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.